Mektebimiz ma'rifatparvar saxovatchilarning moddiy jihatdan qo'llashi, iste'dodli diniy ma'rifchilar va ustozlarning kuch chiqarishi bilan 2014-yili Istanbul Zeytunburnu'da Darul Iman Akademiyasi, 2018-yili Istanbul Küçükçekmece Sefaköy'de Yusuf Xas Hacib Vahbi ta'lim-tarbiya markazi nomida qurilgan bo'lib, Qur'oni Karim va islomiy ilmlar sohasida sistemalik o'qitish xizmatini boshlagan edi. Bu yil Allohning fazli marhamati bilan dini, millati, vatani uchun tinimsiz ter to'kayotgan ustoz va xizmatchilarning qon teri natijasida g'alaba bilan 10 yilni tamomlab, shonli 11-yilga qadam qo'ydi. Mektebimiz xizmat boshlagandan buyon yo'qlikdan borliq kelib, kichiklikdan zo'rayib, 40 dan ortiq ustoz va ishchi xizmatchilarning tirishchanligida hozirgidek chet eldagi Uyg'ur ma'rifi ichida o'qitish sistemasi bir qadar mukammal, o'quvchi soni eng ko'p bo'lgan ta'lim-tarbiya markaziga aylandi. Mektebimiz Istanbuldagi xalqimizning ehtiyojiga asosan Qur'oni Karim, islomiy bilimlar, Uyg'ur tili, ingliz tili, arab tili, matematika sohasida sistemalik va muntazam tarbiyalash sinflari va mazkur sohalarda qisqa muddatlik tez yetishtirish sinflari ta'sis qilgan bo'lib, har yili 500 dan ortiq Uyg'ur o'g'il-qiz o'quvchilar bu sinflarda ilmdan nasibalarni elib kelmoqda. Mektebimiz 2017-yildan boshlab Turkiya Cumhuriyeti Diniy ishlar idorasidan va boshqa munosabatlik organlardan rasmiy ruxsat olgan ta'lim-tarbiya markazi bo'lib, Iymon diyori qiz va o'g'il Qur'on Karim bo'limi, istiqbol islomiy bilimlar va til tarbiyalash bo'limi, Yusuf Xas Hacib Vahbi Qur'oni Karim va islomiy bilimlar bo'limi qatorliq tarmoqlarda Allohning yordami bilan va Turkiya davlatining qo'llab-quvvatlashi ostida xizmatlarni to'xtovsiz davomlashtirmoqda. 10 yillik natijalarimiz: Qur'oni Karimni yodlab, muftiylikning imtihonlaridan o'tib, Turkiya Diniy ishlar boshqarmasidan qorilik diplomasi olgan qorilarning soni 83, diplomi olmagan qorilarning soni 50 bo'lib, jami qori bo'lgan o'quvchilarning soni 133. Butun Qur'oni Karimni 3 ustozning nazoratida bir o'ltirishda xato o'qish soni 5 dan, lo'qma yeyish soni 15 dan eshib ketmaslik sharti bilan yodiga tingshotganlarning soni 50. Qur'ondan ijozat olgan qorilarning soni 4. Qur'on savodi chiqqan va Qur'onni yaxshi o'qishni o'rgangan diniy va milliy tarbiya olganlarning soni 4140. 5 yillik islomiy bilimlar bo'limini bitirganlar jami 5 qarar bo'lib, soni 23. Islomiy ilmlar va boshqa fanlarda universitet o'qish yordamiga erishganlarning soni 17. Uyg'urcha, turkcha, arabcha, inglizcha va matematika sinflarida o'qiganlarning soni 749. Qur'oni Karim va hadis sharif yodlash musobaqalariga qatnashganlar yilda bir qitimdan jami 6 qitim, soni 378. Qur'oni Karim va hadis sharif yodlash musobaqalarida natijaga erishgan va mukofotlanganlarning jami soni 123. Qur'oni Karim sinflarimiz. Har qaysi markazlarimizdagi Qur'oni Karim bo'limlarida o'g'illar va qizlar ayrim-ayrim o'rinlarda o'qiyotgan bo'lib, qoida savod chiqarish sinflari, Qur'oni Karimni tajvidlik va o'lchamlik tilovat qilishni o'rgatish sinflari, maxsus yodlatish sinflari, Qur'oni Karimni texmo pishiq o'zlashtirish uchun o'g'illar bir kunda, qizlar 2 kunda butun Qur'oni Karimni boshdan oxirigacha 3 ustozning nazoratchiligida xatolik soni 5 dan, lo'qma soni 15 dan oshmaslik sharti bilan yodiga tingshitish sinflari va qorilarimizning texmi yuqorilab o'qish uchun sanadi payg'ambar alayhissalomga tutishadigan ijozat sinflari ta'sis qilinib kelmoqda. Islomiy ilmlar sinflarimiz. Bu sinflarda sistemalik va planli holda maxsus tanlangan darslik kitoblari o'tiladigan bo'lib, vatanimizdagi madrasa usuli va hozirgi zamondagi universitet usulini birlashtirib 5 yillik plan bilan o'qitilib kelmoqda. Ona til sinflarimiz. Bu sinflarimiz mektebimiz ochilgandan boshlab izchil holda ehtiyojli o'quvchilar uchun xizmat qilmoqda. Arab tili sinflarimiz. Bu sinflarimiz maxsus arab tilini o'rganuvchilar uchun hozirgi zamondagi yangicha usul orqali darslarni davomlashtirmoqda. İngiliz tili sinflarimiz. Mektebimiz ochilgandan boshlab bu sinfimizdami izchil holda ehtiyojli o'quvchilarga ingliz tili o'rgatilib kelmoqda. Matematika sinflarimiz. Bu sinf o'quvchilarning ehtiyojiga qarata ochiladigan bo'lib, hozirmi o'quvchilar darslarni davomlashtirmoqda.
O'rinlarimiz Zaytunburnida yuqoridagi sohalar bo'yicha qiz va o'g'il o'quvchilar o'qiyotgan ikki ayrim bo'lingan bir o'qitish binosi va Safako'da bir o'qitish binosi xizmatda. Turkiya davlatining munosabatlik o'rinlari yoz faslida Zaytunburnidagi Sumar Kazim o'z olib boshlang'ich maktabi, Safako'dagi Favzi Chaqmoq Marshal o'rta maktabi qatorliq davlat maktablarini Uyg'ur o'quvchilarimizga ajratib bermoqda. Hamda bu 2 oy jarayonida o'quvchilarimiz o'qishdan sirt ko'ngil ichish o'yinlari bilan kayfiyatini ko'tarmoqda. O'quvchilarimizning soni har qaysi turlar bo'yicha o'qishlarini davomlashtirayotgan o'quvchilarimizning eng yangi soni 439 ga yetadi. O'qituvchi sepimiz, tarbiyachilarimiz Uyg'ur, Turk, Arab qatorliq 3 xil millatdan tarkib topgan bo'lib, har qaysi sohalarda o'qigan 5 doktor va 2 doktorant, 10 qiroat va hafsa rivoyatida pishib yetilgan ijozat ustozlari, universitet va har xil bilim yurtlarida ilm tahsil qilgan, o'qitish xizmatlarida mol ilmiy tajribaga ega, hayotini yillar bo'yicha inson yetishtirishga bag'ishlagan, Alloh roziligi uchun fidokorlik bilan kurash qilayotgan o't yurak ustozlarimiz bor. O'qituvchi ustozlarimizning universal saviyasini taraqqiy qildirish usulimiz. O'qituvchilarimizni har sohada taraqqiy qildirib turish uchun har qaysi turlarda dars beradigan ustozlar o'zlaridan yuqori saviyadagi o'qituvchilarimizdan dars olib turadi. Masalan, Qur'oni Karim va islomiy ilmlar o'qituvchilari uchun haftalik va oylik maxsus darslar o'rinlashtirilgan bo'lib, o'qituvchilarning bu darslarga qatnashishi maktabimiz tarafidan talab qilinadi. Hozirgacha maktabimizda o'qituvchilik qilish bilan birga uzoqdan o'qib 2 yillik universitet diplomasi olgan o'qituvchilarimizning soni 7. Qur'oni Karim ijozati olish uchun tingishlayotgan o'qituvchilarimizning soni 11. Uningdan sirt maxsus o'rinlashtirilgan mutaxassislar har oyda leksiya shaklida dars berib turadi. Ommaviy xizmatlarimiz qori bo'lgan o'quvchilarimiz har yil Ramazonda Zaytunburnidagi jami va masjidlarda turk va Uyg'ur jamoatlariga imom bo'lib, xatmi tarovih namozlarini o'qib berib, jamoat tarafidan alohida olqishga erishib kelmoqda. Musobaqalarimiz Qur'oni Karim va hadis sharif musobaqasi. Maktabimiz 2016-yildan boshlab yuqori so'mliq mukofot bilan Qur'oni Karim va hadis sharif yodlash musobaqalarini o'rinlashtirish orqali Uyg'ur millatining shar'iy bilimga bo'lgan tushunchasi va intilishini texmi oshirishga tirishmoqda. Masjidimiz Zaytunburnidagi Uyg'ur jamoatchiligining ehtiyoji ko'zda tutilgan asosda 2018-yili Yusufxas Hojib Vaqfiy Uyg'ur masjidi nomida bir masjid ochilgan bo'lib, jamoatlarimiz bu masjidda namozlarni jamoat bilan o'qigandan boshqa har haftada o'rinlashtiriladigan dars va nasihatlarga qatnashish, bo'libmi Ramazon oylarida tarovih va tahajjud namozlarini daxil taruzsiz erkin o'qish va o'z tillarida Allohga yolvorib duo qilish imkoniyatiga erishib kelmoqda. Biz bu ne'matlar uchun Allohga cheksiz hamd va sano aytamiz. Dali faoliyatimiz o'quvchilarning qizg'inligini yuqori ko'tarish uchun yilda bir qancha qatim dali faoliyati elib berilmoqda. G'oyamiz dinimiz, millatimiz va vatanimizning kelgusi uchun e'tiqodliq, iqtidorli, yaramliq izbosarlarni va yetakchilarni tarbiyalab chiqish maktabimizning ulug'vor g'oyasidir. G'oyamiz ulug', sharoitimiz cheklik, mas'uliyatimiz og'ir bo'lsa-mu, ulug' Rabbimizning yordamiga bo'lgan ishonchimiz komil. Xalqimizning ilhomi va yordami bizga kuch-quvvatdir. Oxirida maktabimizning moddiy va ma'naviy ehtiyojlarini qamdash uchun oldi bilan ulug' Allohga, ondan keng saxovatchi qarindoshlarga iltimos qilamiz. Hurmat bilan Yusufxas Hojib Vaqfiy va Darul Iymon akademiyasi.